Assalomu alaykum azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari azizlar. Videoni o'tirmang ko'ringlar, chunki to'g'ridir, avval ko'rganda sizlar bo'yimiz videosini, lekin bizlar bilasizlar, har bir detallarcha to'xtab, hamma narsasini birma-bir tushuntirib beraman. Keyin hujjatlarni ko'rsatamiz, egasini nomerini qo'yamiz. Hozirgi bu ekranlaringizda ko'rgan nomerlar, iltimos qilaman azizlar. Behuda bezovta qilmanglar, bir raqamlar bizani raqamlar. Ya'ni siz ham uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz, shu raqamlarga telefon etishingiz mumkin. O'tirmang ko'rsangizlar, video davomida, ya'ni nechanchidir minutunda uy egasi deb yozilib chiqadi. Uyni egasine bemalol murojaat qilaverasizlar. Chunki azizlar, bizani dedim ko'p bezovta qilib turibdilar. Uyni egasini nomerini qo'yib berib turibmiz. Shu xalqni o'ylagan tarzda dokument tekshiramiz. Uyni egasini qo'yib, nomerini qo'yib beramiz. Uyni tekshiramiz. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa, нормальный uy bo'ladigan bo'lsa, sizlarga taqdim qilamiz, чтобы ertangi bir kun aldanib qolmasliklaringiz uchun. Shu azizlar, e'tiborli bo'linglar. To'g'ri, bir ozgina vaqtingiz ketar, 5 minut ketar, 6 minut ketar, 7 minut ketar. Ozgina ko'rsangizlar, haqiqatdan uy olajak o'rgan bo'lsangizlar, zo'r uy ikkisi bor. Birisi коробка holatida, birisi 100% tayyor holatida. Qaysisi ma'qul bo'lsa, qaysisi to'g'ri kelsa, kelishib olaverasizlar. Hujjatlari, keyin manzilini ham aytamiz. Hozir o'tirmang ko'ringlar, tushuntirib beraman. Agarda sizlar ham uylaringiz bo'lsa, sotjak bo'lsangizlar, bizga ham murojaat etishingiz mumkin. 91 434 66 66 raqamli. Bunda планировка si. Eng tarsak tutma. Uzr. Birinchi etaji планировка si, ikkinchi etaji планировка si. Uyimiz 220 metr kvadratda joylashgan. Bunda kadastri. Bunda yana kadastr hujjati. 220 metr kvadratda joylashgan. Bang. 220 metr kvadratda joylashgan, pishgan xom karuch aralash qurilgan, birinchi etaj plita bilan, ikkinchi etaj ag'och bilan bostirilgan. Hozir yo'lga chiqib, manzilini tushuntirib, qaytib kelamizda uyimiz video обзор ini дальше davom qilamiz. Ya izda Versal to'yxonamizni dik to'g'risida ko'chada. Yo'lning usti ko'rib turganlaringizning. Shu yerdan svetofordan kirib kelasizlar. Ha, uyimiz eshik xonadonlarimiz arkasındaki ko'chada. Hozir borib yana video обзор imizni дальше davom qildiramiz. Yani izda qaytib keldik. Ajoyib joy. Egalari aytdilar, hozir egasi bilan gaplashdik. Noldan boshlab to shu holatga gelincha videosi, rasmlari bor ekan. Qo'rqmaysizlar, xohlagan joyini buzib ochib ko'rsin dedilar. Hammani sifatlatib qo'yganman. Ya'ni ertang bir kun sotib olgan odam "Men arkamdan yana remont etib yurishini istamayman" dedilar. Qarg'ash misol to'g'ri-ku, olasiz, bir yerda bir narsa bo'lsa qarg'anib o'tirasiz keyin. Shu narsalarni istamayman, shu sababli o'zim ishlab qursam uyni shunday qurib beryapman dedilar og'amiz. Endi o'zlari bilan telefonlashib kelib, shu noldan boshlangan vaqtlaridan tekshirib, hamma narsasini ko'rib, keyin ma'qul kelsa sotib olasizlar. Bo'lmasa hech kim hech kimni majburlamaydi. Hamda sizlar yana bir narsa aytib o'taman, eslatib o'taman. Bizani kanal qo'limizdan kelgancha shu egasini nomeri bilan va dokumentlarni tekshirgan holatda beradi. Lekin u degani sizlar kelib tekshirmanglar degan yeri yo'q. Bizani vazifamiz shu yerda shu xonadonlar sotib chiqqanlik haqida e'lon qilish. Ya'ni e'lon qilib turibmiz, shu yerda shu xonadonlar sotib chiqdi. Sotib oluvchini vazifasi o'zi kelib обязательно tekshirib olish shart. И лайфхак aytib o'taman. Uy olayotgan bo'lsangiz, любой bir uy, qaysi uy bo'lishidan qat'iy nazar, notariusda pulini hisoblashing. Kelib залог berishingiz mumkin, ya'ni sotib bermaslik uchun qonun ana notariusga borib hisoblashib olinglar. Oldindan ko'p pul berib tashlamanglar hech qaysi uyda. Chunki uxlatib ketishlari mumkin. Keyin yana xonadonimizga qaytamiz. Eldilar tashkil etilgan. Eldilaridan salmon o'tirilgan. Bu yerda уже suv shu yerda yoppa ekan, oqib turadi ekan. Suv oqib turadi ekan. Basam yaxshi. Manzilni ko'rdingizlar, Urganch Xiva yo'li, Versal to'yxonasining to'g'risindagi ko'cha. Shu domimizni arani yana ko'rsatchi yerim. Eldi tashkil etilgan, erchal ekilgan chiroylatib, ne ko'rib turibsizlar. Daraxtlar bor. Fasad qismi travertin etilgan. Ajoyib travertinlar. Eshiklar ham zo'rlaridan qo'yganlar. И arka eldi qismi demir, arka qismi alifandan ishlangan ekan, чтобы ertang bir kun suv deb shishib ketmasligi uchun ular ham o'ylab aytilgan. Ограждение miz, ya'ni забор imiz tepasini ham listadan уже shiferlar aytilib tayyor holatida turibdi. Balkonlari bor. Uyimizni eldi enini 8,5 metr ekan. Uzunasi necha? 26. Uzunasi 26, ya'ni 220 metr kvadratda joylashgan azizlar. Fasad qismini yana sokol qismlarida kafellardan ishlangan. Uy yaxshi, haqiqatdan zo'r. Ko'rdim hozir, планировка sini ham ko'rdim. Bir chiroyli etib tuzatilgan, планировка si ham ajoyib. Keling, kirib boramiz. Ha, buni yana ham zo'r yeri bor. Hozir bilasizlar, toza yerlarda uy quriladigan bo'lsa, ne bermaydi debdilar. Gaz o'tirib bermaydi debdilar. Lekin bu uyimizda уже u ham tayyor. Ya'ni свет уже o'tirilgan, suv, gaz bilasizlar, gaz g'oyib shu yerdan shu Xiva yo'lidan boradi o'zi Urganch shahrimizga. Ha, undan yaqinlashtirib ko'rsatib bering shuni. Gaz счетчик imiz. Aytib bering, gaz счетчик ingiz tayyor, plombasini urilib turibdi. Ya'ni уже qisqa qilib o'tirmaysiz, gazni nishlab o'tiraman ekan, gazsiz nishlab o'tiraman ekan deb. Kanalizatsiyalar bunda chiqarilgan ko'chadan bor. Eshang. Kanalizatsiyalar chiqarilgan, стяжка lar aytilgan. Endi bu yerlarni e'tibor qilinglar. Зеленый aytib bergan bir o'zgacha stil. Hammada ko'ribmiz, o'zgacha stil. Keyin bunda yana зеленый zonani o'zi ajoyib gullar ekilib turishini qarang, yaqinlashtirib ko'rsating, вообще xushra bo'lib, tayyor holatida, ya'ni bu уже landshaftingiz ham pul chiqarib o'tirmaysiz. Yana aytganimdek, fasad qismi traversinlar aytilgan, aynalarni o'zgacha stilda o'tilgan, e'tibor qiling, shundan bir yaqinlashtirib ko'rsating. Aynalar ham xushra deb boshqacha stilda o'tilgan. Balkonlari bor, светильник lar qo'yilgan, kechda misol chiqadigan bo'lsangiz, yana xudo xohlasa yorug' bo'lib turadi. Yera ya брусчатка bosib berasizlar, ya kafel bosib berasizlar. Ya kuch holatida qo'ysangizlar ham bo'ladi. Endi bunda yana gullar qo'yilgan, yana bir narsa ham tayyor уже. Shuni ko'rishda ana tepasi shifer telari alifandan qo'ying. Alifandan ishlangan ham beri. Uyga gap yo'q. Uy hozir endi keling, endi ichana kiraylik. Bu yerlar ham kafellarda aytilibdi. Ajoyib. Eshiklarga e'tibor qilinglar. Uyni egalari aytdilar, халтура aytganim yo'q dedilar. Haqiqatdan o'zim nishab qursam, shuni aytib odamlarga qurib berdim dedi. Bismillah. Ko'chadan kirganimizdan ayog'imiz telar kafellar aytilgan. И плюс теплый пол. Плюс vannam теплый пол. Uyimiz 220 metr kvadrat. Har ikki etajda санузел lari bor. Xonalar soni ham ko'p. И katta katta etib qurilgan xonalar. 6 xonadan iborat. Ko'chadan kiraverishimizda rakovinalar o'rnatilgan. Ko'rib turganlaringizdek. Mebelli xili rakovinalar, orqalari chiroyli kafellardan chiqarilgan. Oddiy bir chetlari bo'lsa, yana e'tibor qilinglar. Har bir narsasini e'tibor etib ishlangan. Suv iliqmi, ochiqmi? Ochiq ekan suv yana. Keyin bu yoq qismimizda уже shu sotib olayotgan odamga лишний расход bo'lmasin deb прихожий mebellar ham tayyor holatida уже qo'yilgan. Секрет bo'lmasa necha so'm? Shuni o'zi bir 5 million bo'ldi. 5 million. Ang. Endi bilsiz, ko'p odam Ha. Shunda 5 million eldik. Devorlarimizga e'tibor qilinglar. Attachenta ko'rinishida яркий свет da oboydan chiqarilgan. Hamma narsasi как положено aytilgan. Ya'ni chetlaridan bir yani chiroyli ko'rinishi uchun bu narsalar ham qo'yib o'tilgan. Har bir электричество uchun уже yozib ham qo'yibdilar ekan. Общий, dala, кухня hammasi tayyor. Uy yaxshi. Yanimiz pol aytilgan. Polni ham e'tibor qilinglar. Ha. Qaysi yil o'tib bo'ldingiz buni? Qaysi yil o'tib bo'ldingiz? Bu yil o'tib bo'lindimi? Nechalima holda hali? 2 oy bo'ldi. Уже laklar ham urilgan, tayyor. Buni baland. Ha, demang. Devorlarimizga e'tibor qilinglar. Buni планировка si nosi zo'r. Ko'p uylar biroz dalan kichikgina bo'ladi. Dalan kichkina bo'lgani bo'lmaydi. Bu zo'r ekan, menga dim yoqdi. Misol bir yerga biroz mebel qo'ymoq неудобный, televizorni zo'rasi неудобный, bunda hammasi удобный. Chunki girdingiz dalan, yanimiz o'ssak, e'tibor qilinglar, лестница ni o'zini zo'tiligini qaranglar mana. Bu ya bir kinolar deydi, deb zo'tiligi. 2 metr ekan shu boshi. 2 metr ekan azizlar. Necha so'm chiqdi? Так, buna bir 50 million. 50 million ketdi. Bu yonimizda лестница ni tagida bu narsa qo'yadigan yerlari bor. Hozir bu yoqni keyin ko'rsataman, bu yoq qismini o'ting. Ana, aynani e'tibor qilinglar, yorug'lik и сквозной bo'ladi. Onda radiatorlar ham qo'yilgan ayna, ikki aynani tagida. Bu endi размер cha? 8 580. Ha, 8 5 ekan. 5 metr ekan azizlar. Yenini uzunasini 8 dalan bo'lsa, dalan e'tibor qilinglar. Chiroyli oboylardan chiqarilgan потолок qismi ajoyib etib ishlanib, o'rtada xush chiroyli ustunamiz osilib, yaqinlashtirib ko'rsatdim. Keyin unda yana телевизорный zona. E'tibor qilinglar. Mana shu yerda mebelni qo'yasizlar. Уголок mebelni bir de keyin ben aylaning edingiz. Уголок mebellarni qo'ysangiz shunday xush bo'ladi. Bu yerda ustlar qo'ysangiz ham bo'ladi. Katta va zo'r, yaxshi, ajoyib. Ana unda gullarni chalib qo'yib qo'yibdilar. E'tibor qilinglar. Qarang. Лестница ham ajoyib, chiroyli, oppoq. Bunda zal, har yonda bir спальня si bor, bunda санузел, keyin tepada yana bir санузел bor. Санузел imiz ham теплый пол. Keyin bunda birimiz ham теплый пол dedingiz. Ha, har yon теплый пол. Bu yerlar ham уже kafellatilib tayyor turibdi. Bu narsalaringizni qo'ymoqqa baribir. Ajoyib narsa. Qimmat bo'ladi. Eshiklar necha so'm bular? 7 22 million. 7'si 22 million so'm pul. Mana azizlar, 7 dona eshikni o'zi 22 million so'm pul bo'libdi. Lekin ajoyib eshiklar ekan, ko'rib turganlaringizdek chiroyli. Bu endi размер chi? 6 4 20. 420 ekan enini, uzunasini 6 metr azizlar. Bu zal bu. Birinchi etajdagi zal, tepadagi zalni ko'rasizlar, shu dalanning dalanda tepasi aytilgan. Vam, zo'r uyni ko'rib chiqdim, egasi bilan bir yarim soat so'zlashdim. O'rgandim, dokumentlarni tekshirdim. Gaplashdik. Bahosini ham videomiz davomida aytib o'taman. Bu yerdan podval bormi? Кухня dagi podval. Bu yerimiz ham chiroyli обой lardan chiqarilgan, ko'rib turganlaringizdek. Bemalol katta zal, kichkina emas. Radiatorlar qo'yilgan. Потолок qismini chiroyli figura berib berishdi. И вот натяжной потолок mi bu? Ha, Dalandiki ham натяжной emas. Матовый ekan, eng. Men o'ylab turardim, ya narsa sepilganmi ekan deb. Bu yerda meni dalanni davomida radiatorlar qo'yilgan hamda санузел. Санузел imiz ham теплый pol, kafellatilgan, ta потолок gacha kafellatilgan. Ajoyib etib dushlar смеситель larni e'tibor qilinglar. Keyin bemalol kir yuvish mashina qo'yadigan joylaringiz ham bor. Bu yon taraf. Pultlimi? Arestoningiz ham pult teshikda yondan ham pultini qo'yib qo'yibdilar. Unda yana kir yuvish mashina uchun unda shlankalar chek ketilgan. Kanalizatsiya trubasi shudami? Unda tendagi. Ha, rozetkalar qo'yilgan, hamma narsasi o'ylangan. Ikki rozetka qo'yilgan, ya'ni buniki uchun unda tepada, unda kir yuvish mashinaniki uchun. Eshiklar e'tibor qilinglar, baribir chiroyli, haqiqatdan. Ya, koronasi ham, наличник ham qo'yilgan ekan, ajoyib tuzatilgan. Bu yog'imizda кухня miz, кухня mizda yana спальня mizga kirsa bo'ladi yonida. Bu yerda podval bor, buni ko'rsating. Odam bo'yli, fundament uchun nima aytilgan axir, Podoshi. E'tibor qilinglar. Bemalol bu narsalaringizni qo'yib qo'yaverasizlar. Кухонный mebelingiz tayyor. Mana холодильник ingiz uchun место ham ochilib tayyor holatda turadi. Gaz plitasi bor. Вытяжка sinacha qo'yilgan. Mebelni o'zi ham ajoyib mebellar. Endi men shu narsalarni pulini so'rab o'tmay, odamlar yo uy qursak, yo olajak bo'lsak necha so'm dedi. Endi to'g'ri ko'rib o'tibdilar-ku, lekin shundan beri qiziqdi-da. Ya bu narsangiz ham tayyor holatida. Bu yerimiz ham chiroyli. Atachenta ko'rinishida обой lardan chiqarilgan. Lyustrasini e'tibor qilinglar. Buni shularda bir yerda mebel qo'yib o'tirib choy ichadigan joy ham açsam bo'lar ekan. И ozgina bo'lsam bog' tarafi qolgan. Bog' tarafini ham yana зеленый zonalar uchun ikki joyi qoldirilgan. Shashlik, pashlik pishib qo'yib, netib o'tirsangizlar bo'ladi barbekyu zonasi. Yanimizda спальня miz joylashgan. Спальня ni размер chi 420 bo'lmang, ov bilan teng emasmi? Yo berroqdami? Ha, sal berroq teng. 3,5, 3,5, 380 lik. Ha, tushunarli. 320 ekan enini, uzunasini 3,5 ekan izda. Endi bu nima deydi bu? Детский комната deysizlarmi, kattalarni комната deysizlarmi bo'laveradi. Radiatorlar qo'yilgan, oynalar hamma yerda plastik romlardan, devorlarimiz chiroyli ko'rinishda обой lardan chiqarilgan. Tayyor holatida. Ana endi xonadonimizni ikkinchi etaji bilan tanishib o'tamiz. Ha, izda лестница sini e'tibor qilinglar. Yangi aytganim o'zgacha stilda o'tilgan, вообще xush chiroy. Королевский дом. Chiqdik. Unda zal, unda спальня, unda ikki спальня, unda санузел. Ya'ni shu o'ng'idan ketamiz. Bu кухня miz tepasi. Xona soni yaxshi, 6 dona. Bemalol oilada ko'pchilik bo'lsangizlar ham sig'asizlar. Yan tarafimizda yana bir спальня. Endi o'g'lingiz, qizingiz bo'ladi bo'lsa, har qaysisine bir спальня qo'ysangiz bo'ladi yana tepada. Yoki o'zingizga. Unda санузел imiz ikkinchi etajdagi. Bu yer ham tayyor holatida, даже сушилка largacha qo'yilib tayyor holatida turibdi. Chiroyli ventilyatsiyasigacha qo'yilgan. Hamma narsasi tayyor. Kelasizlar, g'olingizni tashlaysizlar, mebelingizni qo'yasizlardan yashayverasiz. Bunda yana bir xonasi. Azizlar, bahosini to'xtalsak, bahosi 89 000 dollar aytilib turibdi. Batafsil ma'lumot uchun ekranda egasining telefon raqamlari ko'rsatilgan. Bemalol o'zlariga telefonlashib, Varianti mashin bilan borib etsangizlar bo'ladi. Nechik mashin kerak, usta? Gentra, Cobalt, Yo'q. Yo endi ya Kia, Pia, nelar o'tirmasinlar deganda Taxo, Paxo. Hech kim mashinalaringiz bo'lsa, telefon ochib kelaverasizlar. Mashinangiz bo'ladimi yoki naqd sotib olasizlarmi? 89 ming dollar xayr ko'rdisini qaytaman dedilar ozgina. Nima uchun? Misol, azizlar, qurilishdan har xilisi bo'ladi. Просто pul ishlash uchun quriladi yoki bo'lmasa нормальный etib qurib berish ham bo'ladi. Hozir har kim har xil. Shuning uchun yani uyni egasi aytdilar, yana o'taling. Uyni egalari aytdilar, haqiqatda yaxshi qurdim. Kelsinlar, ko'rsinlar, ko'rsataman dedilar. Avvalgi qurilishlarini, misol, shu noldan boshlab qurilish jarayonini ko'rsatib beraman dedilar. Berimiz necha размер? Salkam 5 8 beradi. Ha, ya dalan tepasida qo'ying. 5 metr ekan, uzunasini 8 metr. Katta ikkinchi etajimiz laminat pol ham beradi. Pastda taxtadan edi. Devorlarimiz ham яркий va hozir shu modada bo'ldi, sabab odam qisilib ketdi. Потолок qismi ham zo'r etib tuzatilgan. Hamma натяжной потолок ekan bizda. Матовый xilisi. Ko'rib turganingizdek ajoyib katta lyustra osilgan. И плюс balkoni bor. Endi jo'ralaringiz keladi bo'lmasa, sigaret chekaman desam, yana chiqadi yana. Yoki yozgi kunisida yotishingiz mumkin dam olib. Bu yerlar ham kafellar etilgan, balasinalar ham ajoyiblaridan qo'ygan, defalar ham chiroyli etib ishlangan. Tayyor holatida. Final. Azizlar, bu yerni yana ham zo'r yerlari bor, havosi dim yoqimli ekan. Havosi yaxshi havo ekan. Undan tashqari to'y bersangizlar, tepada to'y bersangizlar ham bo'ladi. Ajoyib xonadon, ish gapni qisqasi, chiroyli etib qurilgan. Esa shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Bahosini aytdik. Manzili Urganch Xiva yo'li. Versal to'yxonasining to'g'risida bahosi 89 ming dollar va tafsil ma'lumot uchun ekranda egasining nomerlari ko'rsatilgan va uyni barter qilaman desangiz, mashinangiz bilan barter qilishingiz mumkin. Keyingi bu uyimiz, azizlar, buni bahosi bu коробка holatida suvog'ida turibdi. 670 million so'm ekan. Bu ham kelishiladi. Ustida kelib o'zlaringiz o'zaro kelishib sotib olaversizlar. Esa bizning kanal qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Обязательно лайк, комментарий da yaxshi fikrlar va kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangizlar, bizning kanal orqali faqat uy egalarining raqamlari bilan va hujjatlari tekshirilgan holatida topishlaringiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun обязательно obuna bo'lib qo'ying, sizga kerak uylarni ham chiqarib qolishimiz mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.